ushbu misolda bizdan berilgan yig'indining birinchi ellikta hadining yig'indisini topish so'ralmoqda keling birinchi bo'lib ushbu yig'indining hadlari orasidagi bog'lanishga e'tibor beramiz xo'sh birinchi va ikkinchi hadlarimiz orasida qanday bog'lanish mavjud sezgan bo'lsangiz birinchi hadimizga o'n taqsim o'n birni ko'paytirganimizdan so'ng ikkinchi hadimiz o'n taqsim o'n bir hosil bo'ladi xo'sh o'n taqsim o'n birni ko'paytiramiz bu ikkinchi hadimiz o'n taqsim o'n birga teng agar biz ikkinchi hadimiz o'n taqsim o'n birga o'n taqsim o'n birni ko'paytiradigan bo'lsak bu uchinchi hadimiz yuz taqsim bir yuz yigirma birga teng bo'ladi demak sezgan bo'lsangiz ushbu yig'indining hadlari bizda geometrik progressiyaning hadlari hisoblanadi demak biz geometrik progressiyani birinchi ellikta hadinin yig'indisini topishimiz kerak oldingi videolarimizda esingizda bo'lsa biz chekli hadli geometrik progressiyaning hadlari yig'indisini topish formulasini aniqlagan edik endi keling biz ushbu formuladan foydalangan holda berilgan savolning javobini topamiz xo'sh bizda es ellikni topishimiz kerak biz s ellikning qiymatini topishimiz kerak bo'ladi s ellik bu teng bo'ladi e'tibor bering birinchi hadimizning qiymati bu birga teng birinchi hadimizning qiymati bu birga teng bir ko'paytirilgan qavs ichida bir minus bir minus umumiy maxrajimizning qiymati o'n taqsim o'n birga teng demak bir minus o'n taqsim o'n birning bir minus o'n taqsim o'n birning elliginchi darajasi ya'ni hadlarimiz soni bo'lingan bir minus umumiy maxrajimiz ya'ni o'n taqsim o'n bir o'n taqsim o'n bir biz ushbu ifodani yana ham soddalashtirishimiz mumkin keling buni amalga oshiramiz birni qavs ichiga ko'paytirganimizda bir minus e'tibor bering bir minus o'n taqsim o'n birning o'n taqsim o'n birning elliginchi darajasi hosil bo'ladi bo'lingan xo'sh endi biz birdan o'n taqsim o'n birni ayirishimiz kerak birning qiymati bu o'n bir taqsim o'n birga teng o'n bir taqsim o'n birdan o'n taqsim o'n birni ayirganimizda buning qiymati bizda bir taqsim o'n birga teng bir taqsim o'n birga teng bu ifodamizni yana ham soddalashtirib olamiz xo'sh bu o'n bir ko'paytirilgan o'n bir ko'paytirilgan bir minus o'n taqsim o'n birning elliginchi darajasiga teng elliginchi darajasi biz mana berilgan yig'indining birinchi ellikta hadi yig'insini topdik buning yi qiymati bizda o'n bir ko'paytirilgan bir minus o'n taqsim o'n birning elliginchi darajasiga teng endi keling biz ikkinchi misolga e'tibor beramiz xo'sh uning sharti quyidagicha keling birinchi bo'lib ushbu yig'indining hadlari orasidagi bog'lanishga e'tibor beramiz xo'sh birinchi ikkinchi hadlarimiz orasida qanday bog'lanish mavjud agar biz birinchi hadimizga minus nol butun to'qson to'qqizni ko'paytiradigan bo'lsak bu ikkinchi hadimiz minus nol butun to'qson to'qqizga teng bo'ladi agar biz ikkinchi hadimiz minus nol butun to'qson to'qqizga minus nol butun to'qson to'qqizni ko'paytiradigan bo'lsak ko'paytiramiz minus nol butun to'qson to'qqizni bu uchinchi hadimiz plyus nol butun to'qson to'qqizning ikkinchi darajasiga teng bo'ladi agar biz uchinchi hadimizga minus nol butun to'qson to'qqizni ko'paytirganimizdan so'ng ko'paytiramiz minus nol butun to'qson to'qqizni bu to'rtinchi hadimiz minus nol butun to'qson to'qqizning uchinchi darajasiga teng bo'ladi demak sezgan bo'lsangiz ushbu yig'indining hadlari bizda geometrik progressiyaning hadlari hisoblanadi demak biz oldingi videolarimizda topgan chekli hadli geometrik progressiyaning hadlari yig'indisi topish formulasidan foydalangan holda berilgan yig'indining son qiymatini aniqlaymiz xo'sh bizda yig'indining birinchi hadi mavjud va umumiy mahrajimiz mavjud biz endi ushbu yig'indida nechta had borligini topishimiz kerak ya'ni yig'indi nechta haddan iboratligini topganimizdan so'ng biz formuladan foydalana olamiz xo'sh keling biz yig'indida nechta had mavjud ekanligini topamiz e'tibor bering birning qiymati bu minus nol butun to'qson to'qqizning nolinchi darajasiga teng ikkinchi hadimiz esa bu minus nol butun to'qson to'qqizning birinchi darajasiga uchinchi hadimiz bu minus nol butun to'qson to'qqizning ikkinchi darajasiga to'rtinchi hadimiz esa minus nol butun to'qson to'qqizning uchinchi darajasiga teng biz bundan qanday xulosaga kelishimiz mumkin o'ylab ko'ring sezgan bo'lsangiz bizda hadimizning nomeri minus nol butun to'qson to'qqizning darajasidan bittaga ortiq demak oxirgi hadimiz bu ya'ni minus nol butun to'qson darajasi bu saksoninchi had bo'ladi saksoninchi had sababi bizda minus nol butun darajasi bu 79 ga teng biz hadimizning nomeri minus nol butun darajasidan bitta ortiq ekanligini topdik demak 79 ga 1 ni qo'shib biz 80 ni hosil qilamiz demak bizda a ning qiymati 1 ga teng keling yozib qo'yamiz a ya'ni birinchi hadimizning qiymati 1 ga teng r umumiy mahrajimiz bu minus nol butun r bu umumiy mahrajimiz bu minus nol butun teng xo'sh hadlarimiz soni 80 ta ya'ni n e ning qiymati bizda 80 ga teng bo'ladi endi keling biz formuladan foydalangan holda yig'indining son qiymatini aniqlaymiz xo'sh s e 80 s 80 e teng bo'ladi birinchi hadimizning qiymati 1 ga teng xo'sh bir ko'paytirilgan qavs ichida qavs ichida 1 minus 1 minus minus nol butun to'qson to'qqizning saksoninchi darajasi saksoninchi darajasi keling buni boshqa rangda qilamiz saksoninchi darajasi qavsni yopamiz bo'lingan 1 minus minus nol butun to'qson ya'ni umumiy mahrajimiz bu ifodamiz teng bo'ladi e'tibor bering birni qavs ichiga ko'paytirganimizda bizda bir minus qavs ichida nol butun to'qson to'qqizning saksoninchi darajasi hosil bo'ladi saksoninchi darajasi sababi e'tibor bering qavs ichida manfiy ishora darajamiz tashqarisida esa juft daraja demak bundan xulosa qilishimiz mumkinki qavs ichidagi ishora plyusga o'zgaradi plyusga o'zgaradi xo'sh endi maxrajimizni hisoblaymiz birdan ayiramiz minus nol butun to'qson to'qqizni e'tibor bering ikkita minusning qiymati bu plyusga o'zgaradi birga nol butun to'qson to'qqizni qo'shganimizda bu bir butun to'qson to'qqizga teng bo'ladi biz mana s saksonning qiymatini aniqladik buning qiymati bizda bir minus nol butun to'qson to'qqizning saksoninchi darajasi bo'lingan bir butun to'qson to'qqizga teng siz buning qiymatini kalkulyator orqali hisoblab s saksonga yaqin bo'lgan sonni qiymatini topishingiz mumkin endi keling biz uchinchi misolimizga e'tibor beramiz xo'sh uning sharti quyidagicha bizda ketma ketligimiz rekursiv ko'rinishda berilgan bo'lib birinchi hadimizning qiymati o'nga teng e'tibor bering o'nga teng ikkinchi hadimizning qiymati ya'ni ikkinchi hadimizdan boshlab har bir hadimiz o'zidan oldingi hadiga to'qqiz taqsim o'nni ko'paytirgandan so'ng hosil bo'ladi biz ushbu ketma ketlikning birinchi o'ttizta hadi yig'insini topishimiz kerak keling birinchi bo'lib birinchi hadimizni yozamiz bu 10 ga teng 10 plyus o'n plyus endi ikkinchi hadimizni topishimiz kerak ikkinchi hadimiz ya'ni a 2 teng bo'ladi a 1 ko'paytirilgan 9 taqsim ga. bizda a 1 ning qiymati 10 ga de teng demak ikkinchi hadimiz bu 10 ko'paytirilgan 9 taqsim ga teng plyus endi biz uchinchi hadimizni topishimiz kerak e'tibor bering bizda uchinchi hadimizning qiymati bu a 3 ga teng bo'lib u a ikki ko'paytirilgan like to'qqiz taqsim o'nga teng bo'ladi a ikkining qiymati bizda o'n, on ko'paytirilgan like to'qqiz taqsim o'nga teng demak o'n ko'paytirilgan like to'qqiz taqsim o'nga to'qqiz taqsim o'nni ko'paytirganimizda xa, xa, bu e'tibor bering o'n ko'paytirilgan to'qqiz taqsim o'nning kvadratiga teng bo'ladi demak ushbu yig'indining hadlari ham bizda geometrik progressiyaning hadlari hisoblanadi bunda geometrik progressiyamizning birinchi hadi a ning qiymati bu o'nga teng umumiy mahrajimizning qiymati bu to'qqiz taqsim o'nga to'qqiz taqsim on ga teng va hadlarimiz soni o'ttiztadan iborat ya'ni n ning qiymati bizda o'ttiztaga teng demak biz s o'ttizning qiymatini aniqlashimiz kerak xo'sh s o'ttiz teng bo'ladi s o'ttiz s o'ttiz teng bo'ladi e'tibor bering birinchi hadimizning qiymati o'nga teng o'n ko'paytirilgan qavs ichida qavs ichida bir minus to'qqiz taqsim o'nning to'qqiz taqsim o'nning o'ttizinchi darajas. ot darajasi o'ttizinchi darajasi qavsni yopamiz bo'lingan bir minus mahrajimiz ya'ni umumiy mahrajimiz buning qiymati to'qqiz taqsim o'nga teng to'qqiz taqsim o'nga bu ifodamiz teng bo'ladi e'tibor bering birning qiymati o'n taqsim ga teng o'n taqsim o'ndan to'qqiz taqsim o'nni ayasak buning qiymati bizda bir taqsim o'nga teng keling buni yozib olamiz buning qiymati bizda teng bo'ladi bir taqsim bir taqsim o'nga xo'sh ushbu ifodani soddalashtiradigan bo'lsak buning qiymati bizda yuz ko'paytirilgan qavs ichida bir minus to'qqiz taqsim o'nning to'qqiz taqsim o'nning o'ttizinchi darajasiga teng o'ttizinchi darajasiga teng biz mana rekursiv ko'rinishda berilgan ketma ketlikning birinchi o'ttizta xat yig'indisini topdik buning qiymati bizda yuz ko'paytirilgan bir minus to'qqiz taqsim o'nning o'ttizinchi darajasiga teng bo'ladi